Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optom markazida inshaalloh ishlarimiz davom etmoqda. Optom markazining barcha mahsulotlarini manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz. Bizda stol stullarimiz bor. Kreslo fason, lola fason, kromka, shtapik, narxi bir xil. Aynan Optom markaz mijozlari uchun 850 ming so'mdan boshlanadi. Bizda stulni o'zida ham, stolni o'zida ham va dona ham, komplekt ham hammasi sotilaveradi. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilaverasizlar yoki pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Musofirchilikda bo'lsangiz, Telegramdan yozsangiz, barcha mahsulotlarimiz narxlar bilan tashlab beramiz. Dastavka O'zbekistonda istalgan joyingizga bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Bemalol telefon qilaveringlar. Taxtasi kamaytiramiz, uzunligi 2 metr. Gulli gulsiz narxi bir xil, gruntovka laklargacha sepilgan, narxi 2 million 300 ming so'm. Aynan Optom markaz mijozlari uchun gulli, mana ko'rib turibsizlar, narxini bir xil qilib beramiz, gullini ham, gulsizni ham. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilishingiz mumkin. Manzilingizga boradi, keyin inshaalloh pulda sanab beraverasiz, xudo xohlasa. Bunday qulaylik faqatgina Optom markazida. Bemalol Optom markaziga buyurtma beraverasizlar. Va konteyner temirlardan har xil mahsulotlarimiz bor. O'choqlar narxi 150 ming so'mdan boshlanadi. Bularning ham xohlagan razmeringizda bor. Lotka qayiqda narxi 1,5 million so'mdan boshlanadi. Bularda ham umuman teshigi yo'q va chetlariga saqich qilib qo'yilgan. Aravalarimiz narxi 400 ming so'mdan boshlanadi. Katta bo'lon, kichkina bo'lon hammasidan bor. Oxirlar narxi 200 ming so'mdan boshlanadi. Molga, qo'yga hammasidan bor inshaalloh. Bemalol Optom markazini pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilaverasizlar. Bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Ko'pchilik manzilda sir saqlaydi. Biz ham manzilda oshkor aytamiz, chunki mijozlar rozi bo'lib kelyapti. Bu manzilimiz Jizzax viloyati, Jizzax shahri. O'sha yana ko'rib turgan katta trassa tarafdan kelganingizda o'ng tarafga Optom markaz yozib qo'yilgan. Xuddi shu manzilimizga kelishingiz mumkin yoki pastda nomerga telefon qilasiz, manzilingizgacha bepulga yetkazib beramiz.